Lampong rang pisoq quyuq tang tayyorlashni o'rganib oladigan bo'lsangiz, ta'm tilingizni qag'dek ajoyib o'xshaydi-mi? Mana tunugungi va'dam bo'yicha bugun tang tayyorlashni o'rganamiz, ya'ni quyuq tang. İzdegan topolmay qolmaslik uchun yurak berib saqlab olinglar. Bunun ketarlik materiallar tuvandikidek. Sabza, so'ng piyoz, samsaqni ushshaq to'g'rab olamiz. Uningdagi ozroq zanjil to'g'raymiz. Bunun ketarlik materiallar tuvandikidek. 8 quloqdan bir tal yaxshi ezilgan kavovchin uni. Uningdagi oqmush undan bir qo'shiq. Uningdagi yarim qo'shiq tuz, yarim qo'shiq shakar, cho'ng ustamning to'xtam javri yeni jijindimmi yarim qo'shiq salmiz, vejindimmi yarim qo'shiq salmiz. Cho'ng ustamning cho'nliqi bor qinslan bir shiltib sinab yiqinglar, ta'mi gap ketmaydi. Eng oxirida yarim qo'shiq xuyshan salmiz. Uningdagi yarim piyola suvga 4 qo'shiq qunaq kraxmal silib to'xtamay elashtiramiz. Uningdagi bir tal tuxumni chiqib tekshi aralashtirib olamiz. Endi qozonga cho'ng chinda 2 chin suv quyib, abiyatdan to'g'rab olgan sabza, so'ng piyoz, samsaqlarni silib rangining chiroyli chiqishi uchun uyimiz chanvaganlardan bir qo'shiq silib rangini qizartib olamiz. Uningdagi abiyatdan tayyorlab olgan dori-darmaklarni silib taxminan 5 minut atrofida qaynatib olgandan keyin qunaq kraxmalning suyini quyib to'xtamay elashtiramiz. Rangining chiroyli chiqishi uchun lovchudan bir qo'shiq qo'yamiz. Tuz ta'min tetib olgandan keyin ushshaq to'g'ralgan ko'k qizil lazlarni silib, tuxumni videoda ko'rsatgandek oz-ozdan qo'yamiz. Yerimini qo'ydim. Endi bu ko'rib turganinglardek mushuna quyuq holatga keldi. Buni taxminan 10 minut qaynatsak bo'ldi. Do'kon ochadiganlar miqdorini qaytib bozorga chiqsanglar bo'ldi. Tanbek esil chiqdimi? O'rganib oldingizmi? Qaynamisiz mitib sinab yiqing, kelarki sonni ko'rishaylik. Xayr xo'sh.